Prezident Shavkat Mirziyoyev Eron shimolida yuz bergan fojia oqibatida Eron Islom Respublikasi prezidenti Ibrohim Raisiy va unga hamrohlik qilgan shaxslarning vafot etgani munosabati bilan ushbu mamlakat oliy diniy rahbari Oyatulloh Ali Xomanaiyga hamdardlik bildirdi. Maktubda jumladan O'zbekiston va Eron o'rtasidagi keng qamrovli hamkorlikni, o'zaro manfaatli va uzoq muddatli sheriklik munosabatlarini rivojlantirishga ulkan hissa qo'shgan Ibrohim Raisiyning yorqin xotirasi xalqlarimiz qalblarida doimiy saqlanib qolishi ta'kidlangan. Davlat rahbari do'st Eron xalqiga, marhumlarning oila a'zolariga va yaqinlariga chuqur ta'ziya izhor etdi.